Poytaxtımız yana bir nufuzli xalqaro anjumanga mezbonlik qilmoqda. O'zbekiston energetika forumi 3 kun davomida mahalliy va xorijiy yoqilg'i energetika sanoatining ilg'or vakillarini bir manzilda birlashtiradi. Anjumaning 1-chi kunida O'zbekiston neft va gazi ugu 2023 va energetika muqobil energiya manbalari Power O'zbekiston 2023 xalqaro ko'rgazmalari ish boshladi. 400'dan ortiq kompaniya va brendlar, 500 nafardan ziyod delegatlar. Ko'rgazma, konferensiya, B2G, B2B va G2B formatidagi jami 29 ta davlat ishtirokidagi 28 ta tadbir. Forumda qatnashish istagidagi 50 dan ortiq debyutant kompaniyalar. Qisqacha aytganda mazkur forum O'zbekiston yoqilg'i energetika sanoati uchun yangi imkoniyatlar eshigini ochadi. Amalga oshirilayotgan iqtisodiy yangilanishlar sabab O'zbekiston yoqilg'i energetika sanoati ham mahalliy ham xorijiy ishbilarmonlar uchun har tomonlama qulay maydonga aylanib bormoqda. Aynan shu omillar tufayli joriy yilgi energetika forumi va uning qatnashchilari salmog'i ancha kengaydi. Energetika forumi 28 ta tadbirdan iborat bo'lgan katta bir tadbir hisoblanadi. 3 qit'a 29 davlat vakillari ishtirok etmoqdadir. Yirik-yirik kompaniyalar qatori ilk marotaba ishtirok etayotgan debyutant kompaniyalar soni ham talaygina. Bu albatta O'zbekistonga mana shu sohani rivojlantirishga bo'lgan qiziqishni anglatadi. O'zbekiston neft va gazi ko'rgazmasi kutilganidek samarali muloqotlarga boy bo'ldi. Pavilyondan yuzlab xorijiy va mahalliy kompaniyalarning mahsulotlari va xizmatlari o'rin oldi. Germaniya, Hindiston, Rossiya va Turkiya kompaniyalari milliy ishtiroki bilan, Italiya, Kanada, Xitoy va Koreya Respublikasi kompaniyalari jamoaviy stendlar doirasida ko'rgazmada qatnashdi. Chet el kompaniyalari asosan O'zbekistonda neft va gazni qazib olish, qayta ishlash va yoqilg'i quyish shaxobchalarini tashkil etish kabi yo'nalishlarga qiziqish bildirmoqda. 15 ga yaqin yirik kompaniyalar bilan tashrif buyurgan Italiya vakillari ko'rgazmada o'zlarining zamonaviy uskunalari, texnologiyalari bilan qatnashmoqda. Biz ko'rgazmada ko'p yillardan beri ishtirok etib kelmoqdamiz, ammo bu yil biz uchun rekord darajadagi Italiya kompaniyalari standimizda namoyish etiladi. Ushbu ko'rgazma potensial mijozlar va hamkorlar bilan aloqa o'rnatish uchun ajoyib imkoniyat yaratadi. O'zbekistonda neft va gaz sanoati yaxshi rivojlanganiga ishonaman va shuning uchun siz bilan hamkorlik qilish biz uchun juda muhim va qiziqarli. Shuningdek, O'zbekiston bozoriga endigina kirib kelgan yangi Italiya kompaniyalari faolligi oshishini kutmoqdamiz. Ko'rgazmada O'zbek nefti gaz aksiyadorlik jamiyati va uning tarkibidagi barcha korxonalar yagona korporativ stend va maxsus ekspozitsiya bilan ishtirok etyapti. Mahsulot yoki korxonalarni namoyish etish, ishlab chiqarish, yangi investitsiya loyihalarini amalga oshirish, moliyalashtirish masalalari, xizmat ko'rsatish yo'nalishlari bo'yicha aniq muzokaralar amalga oshiriladi. Biz katta investitsiya loyihalari va moliyalashtirish masalalari bo'yicha muloqotlar rejalashtirganmiz. Bugun dunyo miqyosida energetika sanoati sezilarli o'zgarishlarga duch kelmoqda. Jumladan, qayta tiklanuvchi va muqobil energiya manbalaridan foydalanishni kengaytirish, yashil iqtisodiyotni rivojlantirish, energotejamkor texnologiyalarni amaliyotga joriy etish soha oldida turgan dolzarb masalalar sirasiga kiradi. Shu bois forum doirasida tashkil etilgan energetika, energotejash, muqobil energiya manbalari Power O'zbekiston 2023 xalqaro ko'rgazmasi hamrohi ham ancha katta bo'ldi. Ikkita pavilyon va O'zekspo markaz hovlisidagi ko'rgazmalardan ishlab chiqaruvchi va xizmat ko'rsatuvchi kompaniyalarning eng ilg'or yutuqlari o'rin oldi. Ular orasida 10 ga yaqin mahalliy kompaniyalar ham bor. Qo'limdagi mazkur elektr avtomati bugungi kun talablariga mutlaqo javob beradi va eng muhim tomoni O'zbekistonda ishlab chiqarilgan. Bu kabi mahsulotlar issiqlik elektr stansiyalariga tegishli ko'rgazma nuqtasidan o'rin olgan. Forumning eng ahamiyatli tomoni ham u mamlakatimizda ishlab chiqarilgan mana shunday mahsulotlar va yangi texnologiyalarni ham mahalliy ham xorijiy kompaniyalar vakillariga taqdimot qilish imkoniyatini beradi. Shuningdek, forum davomida bugungi kundagi eng ilg'or tajribalarni, texnologiyalarni o'rganish ham rejalashtirilgan. Mamlakatimizda salkam 85% elektr energiyasini ishlab chiqarayotgan issiqlik elektr stansiyalari aksiyadorlik jamiyati ko'rgazmada qayta tiklanuvchi energiya manbalarini joriy etish sohasini rivojlantirish, ishlab chiqarish jarayonlarini raqamlashtirish, zamonaviy IT ishlanmalarini amaliyotga keng tatbiq etish kabi bir nechta yo'nalishlarda ikki tomonlama muzokaralar o'tkazishni maqsad qilgan. Bu kabi xalqaro ko'rgazmalar biz mahalliy ishlab chiqaruvchilar uchun xalqaro hamkorlikni kengaytirish, yangi investitsion loyihalarni amalga oshirish uchun o'zaro manfaatli kelishuvlarga erishishda, pirovardi yurtimizda elektr energiya ishlab chiqarishda jarayonlarni monitorizatsiya qilishda muhim ahamiyatga ega. O'tgan yillar davomida bu kabi forumlarda Turkiyaning Çalik Enerji,
İtalya'nın AC Boiler, Almanya'nın Siemens kampanyası, Japonya'nın Mitsubishi ve Cenubi Kore'nin Hyundai kampanyaları bilan o'zaro manfaatli kelishuvlarga erishilgan. Bu navbatdagi forumda esa asosiy maqsadimiz qayta tiklanuvchi energiya manbalarini joriy etish, sohani rivojlantirish, yo'nalishda istiqbolli hamkorlikni yo'lga qo'yish. O'zbekiston energetika forumi 20 may kuni yakunlanadi va uning doirasida 3-chi xalqaro energetika anjumani ham o'tkaziladi. Shuningdek, ikki tomonlama manfaatli kelishuvlarga erishish ko'zda tutilgan.